Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh Dildor o'z kanalining kuzatuvchilari. Bugun ertalabdan men syomka qilmoqchi bo'ldimda xolodilnik tozalashimni. Keyin lёгкий tozalab qo'yaman deb o'yladim, lekin lёгкий tozalash bo'lmayar ekan. U kuni banka yopganimda pomidor muzlatmoqchi edim. Muzlatmaganim sababi pomidorni yaxshi ushlab turish rosa qiyinda. Shuning uchun bugun xolodilnikni mana generalni mana в общем-то mana bu xona shunaqa to'zib ketdiki, hamma narsa bor. Mana bu yerda mana hali zagotovkalarim chala bo'lib turibdi-da. Shuning uchun hozir tez xolodilnikni tozalab olishga harakat qilaman-da, erib ketmasdan narsalarni. Mana shunaqa hozircha mana narsalar bardak bo'lyapti. Mana shu ichini polni tozalaymiz. Xolodilnikdan bu yoqdan chiqdi. Aybga buyurmaysizlar. Mana dasturxon sop ichlarini tozalab nima qilyapman? Xolodilnikni o'zini ichini hali anonga tegyapti-ku, bo'lmayapti-ku. Ochib ko'rsataman ichini desam, eshik mana bu televizorga tegyapti. Voy. Mana bu orqasi bo'lsa, mana bunaqa holat. 4 yil mobaynida ochilmagan. Ustimdan kulasizlarmi? Nima desalaringiz denglar, mana огромный joy katta xolodilnik uchun xo'jayinim uyda yo'qlar. O'zimcha olib, svetdan o'chirdim, oshxonani o'zini o'chirdim, chunki ichini yuvayotgandim, tepa tarafi bitta dist etib to'kurdi. Keyin qo'y dedim, o'tgan safar obunachilar rosa urushuvdi, o'chirib qo'ying, hayot uchun xavfli deb. Mana ana zazimleniya beradi-da. Mana Dildora o'zini ham uyida mana shunaqa holatlar bo'lib turadi. 4 yil bo'lgan buni ochilmaganiga, mana orqalari aboy qilinmagan. Nimani hisoblab ustalar yozgan 78,5 deb. Mana shunaqa. Mana hozir tokdan uzaman o'zini ham-da. Mana shu yerga bir narsa qilib kirib, o'zi ham chiqarish sal qiyin bo'ldi. Mana shu xolodilnikni qaranglar, qanaqa katta xolodilnik bu. Mana shuni bir o'zim chiqardim. Asta tortib sal qiyinchilik bo'ldi. O'g'lim yo'q, katta o'g'lim o'qishga ketgan. Xo'jayinim yo'q. Tak что bir o'zim tortdim hozir xolodilnikni. Tokini o'chirdim. Nimadan o'chirdim-da? Hozir davom etamiz endi yig'ishtirishda. Hurmatli kuzatuvchilar, o'zlaringiz yaxshimisizlar? Sog'liklar yaxshimi? Bola chaqa yaxshimi? Men hech narsani yashirmayman. 4 yil bo'lgan, bunga kamida 4 yil bo'lgan. Endi katta xolodilnikni mana shunday ochib uzoq tozalash uchun ichidagi narsalar erib ketadi. Hali pomidorlar, bolgarskiylar muzlatmaganim uchun tezroq ochib, tezroq yopmoqchiman. Mana shu yerni top-toza qilib tozalab, yaltillatib, keyin yana ko'rsataman sizlarga. Xolodilnikni ochganimizdan ichidagi hamma narsani mana chiqarib tashlaganimizdan keyingi holat. Xolodilnikning ichida hamma narsani chiqarib tashlaganmiz. Oshxona ham bardak mana hamma narsa. Hammasini tozalab, xudo xohlasa joy-joyiga qo'yaman. Ular lekin yuvilgan, chotki top-toza. Faqat hammasini qo'yishimiz kerak. Mana undan foydalanyapman. Yangisini ochdim, eskisi qayerlarda turibdi, topa olmayapman. Mana xolodilnikning orqasi mana tokdan uzdim, mana tokni butunlay o'chirganman naryoqdan oshxonani o'zini. Mana hozir mana ichkariga kirdim. Hali yaxshi toza bo'lmadi, mana dog' bo'lib turibdi. Lattam yomon bo'lib ketgani uchun bir yuvib oldim. Hozir yana artaman xolodilnikni o'zi ham mana hozir. Voy. Kichkinacha kiraman mana xolodilnikning orqa tomoni mana hurmatli kuzatuvchilar. Yashiradigan meni gapim yo'q. Mana manilarga qarang. Shunday chang bo'lib ketgan. Voy bechora xolodilnikim. Mana yag'irchani qaranglar, yag'irchani. Buni orqasida bunaqa nosi bo'lar ekan, mana bunaqa. Falgaga o'xshagan yaltiroq bo'lar ekan. Lekin bu xolodilnik rosa baland. Men 1,5 metrman o'zi. Xolodilnik 2 metrdir balkim. LG debman, Hoffman. Bechoragina. Endi bu 4 yilda ochilyapti orqa tomon. To'g'risini aytaveray. Buni surish o'yinchoq emas. Mebellarni, texnikalarni hadeb u yoqdan bu yoqqa ko'chiraverish yosh kelinlar, qizlar diqqatiga. Narsalarni erta buzilishiga olib keladi. Javob. Mana yerlar shunday anaqa bo'lib ketgan ekan. Parparak bo'lib ketgan ekan. Tozalayapman mana xo'jayinim yo'g'idan foydalanib sal. To'g'risini aytsam, o'g'limni o'qishga olib ketdilar. U kuni bir hafta kechiktirildi-ku o'qishlar. Shunga qaytarib olib keldik. Bir hafta nima qilasan Toshkentda deb. Qo'y uyga ketdik deb. Kvartirasi tayin.
Shungacha energiyam toshib, o'zimcha chaqqanoy bo'lib, mana lattan qaranglar, bir pasta kir bo'ldi yana. Endi buni 4-5 marta mana kafilni oppoq darajaga kelguncha bemalol muzlataman, shu bilan ketdi. Xolodilnikning ichini shunchaki tozalab turaman-da, keyin haftadami, 1 oydami, 2 oydami, qachon imkoniyat bo'lganda, qachon yomon bo'lib ketganda. Har kuni artishga to'g'risini aytsam, umuman vaqtim yo'q. Nimaga video qilmayapsiz? Videolarni kam chiqaryapsiz degan savol berasizlar hozir. To'g'risini aytsam, shunaqa charchab qolyapman. Nima syomka qilishga ham kuch kerak. Shuning uchun ana qilmadim-da, hurmatli kuzatuvchilar. Syomka qilmayapman. Mana xolodilnik bir artib oldim, hozir yana artaman mana. Mana hozir tor joyda turibman, mana tor joyga tomosha qilib. Voy, lattarasi yomon bo'lib ketyapti. Changda endi bu. 4 yillik chang. Ey Alloh. O'zing kuch bergin, g'ayrat bergin. Ichini tozalab olganman, lekin ichi toza. Syomka qilmayman dedim-da, keyin yana syomka qilaman dedim mana. Boyagidan toza bo'lib rang kirib qoldi. Rang kirdi. Xolodilnikda lekin moshni joylashtirganda ustalar mana. Shunaqa katta xolodilnik, огромный. Hurmatli meni kuzatuvchilarim. Mana tokni o'chirib qo'yganim uchun mazza qilib ana rozetkalarga teginib artdim. Manirlarni artdim, mana yonboshlarini artdim, mana patologchalarini artdim, xolodilnikning tepa taraflarini artdim. Xo'sh, xolodilnikning o'zini artdim, orqalarini, yonboshlarini. Bu motor joylari shunday ana parpanak bosgan ekan, ularni artdim. Sulaymonjon. Meroch senmi? Xullas kalom tozalash ishlari yakunlanay deyapti. Mana tepalar ko'rinyaptimi? Ana tepalarini ham artdim. Stolda chiqib o'tirmadim. Mana o'zini artdim. Endi ichlarini ko'rsataman. Mana tuproq chiqqani, nima tuproq desangiz, bizni paxtakorimiz, hududimiz unaqa sho'r, ana bu yerga teginsam rosa mana kafil bilan devorni girdidan rosa qum xuddi elakdan tushganday tushyapti. Uni olaversam buni chegarasi yo'q. Endi iloji boricha mana chiqarib qo'ydim. Pilisosa tortib bo'lmaydi, bu pilisosni mayib qiladi. Hozir endi mana top toza bo'ldi. Endi xolodilnikni yana akkuratni joyiga suraman. Hurmatli kuzatuvchilarim, meni aziz kuzatuvchilarim, xolodilligimizni tozalab bo'ldim. Hattoki obed ham qilib bo'ldim. Xolodilnikdan ozgina noxush hid kelib qolgan ekan. Hozir limon yo'qligi evaziga men mana bu olmani hidi chiqar deb olmani solib qo'ydim. Aslida xolodilnikda turish kerak emas. Xolodilligimizda deyarli mana hamma narsani chiqarib tashladim mana, hamma narsani. Hamma narsani u yoqqa otdim, bu yoqqa otdim. Tepadan suxofrukt qoldi. Ana yerga ozgina varenье, xullas hamma narsani chiqarib tashladim mana. Faqat mana bu yerdaligi konfetlar bor, mana bunaqa pachkada o'shalar qoldi. Mana turshak shular qoldi. Sabzi, mana faqat sabzi. Sizlarga eng qiziq bo'lgan joyini ko'rsataman hozir. Xolodilnik deyarli bo'sh turibdi. Faqat tok bargi, nima deydi, muzlatilgan, nima desam ekan, mana tok bargi ekan. Uzr, mana bu ekan tok bargi. Bular rayhonmi? Bu ham tok bargimi? Mana tok bargi deb yozib qo'yganman. Yalpiz, palpiz shunaqa narsalar. Mana bu yerda muzlatilgan no'xatlar, muzlagan go'sht, ozgina somsani xamiridan qolib ketgan muzlatilgan. Bu yerda dumba yog'i va malina nimasi? Xom bu, varenyasi emas. Muzxonani ko'rsatyapman-da. Va mana bu yerda yana muzlatilgan narsalar. Bu xolodilnikni muzxonasi. Огромный katta xolodilnik tozalash o'zi bo'lmadi. 2-3 soat vaqt ketdi. Taglarini, hamma joylarini shampun konditsionerda yaltiratib qo'ydik. Endi roligimni yakunlayman. Sizlar bilan xayrlashaman. Xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling, Allohga omonat bo'ling. O'zingizga ehtiyot qiling, kanalimni kuzatishda davom eting.